بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizler, ruh pakligi, qalb tozaligi, axloq sayqali mavzusidagi olib borayotgan suhbatlarimizni davom ettiramiz. O'tgan suhbatimizda til ofatlari deb atalmish ofatlarni oxirgilarini sharh qilib tushunib o'tdik. Boshqa masjidlarda bo'lgan suhbatlarda bugun nafs pokligi uchun zarur bo'lgan ba'zi bir qalbga oriz bo'ladigan bemorliklar, xastaliklar, kasalliklarni ilojini qilish haqida so'z yuritishda Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda harakat qilamiz. Nafs tozaligi, qalb pokligi bo'yicha mutaxassis bo'lgan ulamolarimiz qalbning xastaliklari, nafsning kasalliklari ikki turli bo'lishini aytganlar. Birinchi turi qalb maqomatlariga xilof bo'lgan, mu'min musulmonning qalbiga to'g'ri kelmaydigan kufr, shirk, nifoq, bid'at kabi dardlardan iborat bo'ladi. Qalb kasalliklarini ikkinchi turi Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlariga xilof bo'lgan, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning axloqlariga xilof bo'lgan noo'rin g'azab singari ma'naviy dardlar, jinoyatlardan iborat bo'ladi. Mo'min musulmon banda qalbga oriz bo'ladigan, qalb duchor bo'ladigan bu xastaliklarni, kasalliklarni nimadan iborat ekanligini o'rganmog'i va ana o'sha qalb xastaligini o'zidan ketkazish uchun, qalbini poklash uchun, darddan xalos qilish uchun harakat qilmog'i farzi ayin deydilar mashoyixlarimiz. Har bir mu'min musulmon o'z qalbini ma'naviy xastaliklardan, qalb kasalliklaridan sog'lom qilish ma'nosida ish ko'rishi lozim, lobud ekanligini mana shundan bilib olamiz. Kelajak suhbatlarimizda o'sha yuqorida zikr qilingan nafs bemorligi, qalb xastaliklarini ba'zilarini namuna sifatida ko'rib o'tamiz. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz inson qalbiga oriz bo'ladigan, yo'liqadigan eng katta, eng xatarli, eng xavfli dard kufrdir deydilar. Kofirlik. Eng dahshatli dard shu. Chunki kimning qalbida kufr bo'lsa, u abadiy do'zaxdan joy olishi haqiqatdir. Buni ustida boshqa gunoh yo'q. Boshqa gunohlar hammasi kufr gunohini ostida, pastda turadi. Kufr o'zi nima? Kufr, kofirlik deganda nimani tushunamiz biz? Hozircha kofir, kofir deb kelamiz. Musulmon emas odam kofir deymiz. Yana nimalarnidir deymiz, aytamiz. Bu istilohda bor. Lekin biz ilmiy ravishda bu narsani hali ta'rifini aytganimiz yo'q, eshitganimiz yo'q, bilganimiz yo'q. Kufr so'zi kafara fe'lidan olingan bo'lib, arab tilidagi so'z va uni ma'nosi to'sdi, berkitdi ma'nosini anglatadi. Bir narsa turgan bo'lsa, shuni shundoq bekitib qo'ysa, kafara, kufr bo'ladi.
Shuning uchun arablar goh vaqtlarda dehqonlarni ham kofir deyishadi. Ya'niki urug'ni ekib ustini yopib qo'yganligi uchun tuproq bilan. Ana banda tug'ilganda tabiati sof tabiat bilan tug'iladi. Haqiqiy tabiiy hol bo'lsa mu'min bo'lishi kerak. Qalbida iymoni bo'lishi kerak. Iymonni tark qilib kufrni ixtiyor qilgan odam iymonini bekitib kufrni ko'rsatganligi uchun kofir deyiladi. Lug'atda mana shu narsani demak ulamolarimiz bizga tushuntirish uchun aytganlar. Ulamolarning istilohida esa Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi va sallam keltirgan ta'limotlarni inkor qilib unga ishonmagan, dinda zarurat bo'lgan narsalarga iymon keltirmagan odam kofir deyiladi. Payg'ambarimiz oxirgi payg'ambar, barcha xaloyiq, insu jin u zoti va barakotga iymon keltirsagina musulmon bo'ladi, mu'min bo'ladi. Demak, Muhammad alayhisalom keltirgan ta'limotlarga iymon keltirmagan odam, ishonmagan odam, inkor qilgan odam ulamolar istilohida kofir deb aytiladi. Ahli sunna va jamoani ta'rifi shu, bundan boshqa ta'rifga hojat yo'q. Qur'oni Karimda, hadisi sharifda, diniy kitoblar ta'limotlarida kufr so'zi ikkiga bo'linadi. Ikkiga bo'linishi e'tiqod ma'nosidagi kufr, ya'ni iymonni ziddi bo'lgan narsa ham kufr deyiladi. Misol uchun falonchi islomga iymon keltirdi yoki Allohga iymon keltirdi va butlarga kufr keltirdi. Mana shu yerda iymon bilan kufr bir-biriga qarama-qarshi narsalar. Bu haqiqiy kufr, katta kufr mana shu, demak, insonni do'zaxda abadiy qoldiradigan kufr. Ikkinchi ma'nosi kufr so'zi Qur'onda ham, hadisda ham, boshqa diniy manbalarimizda ham shukrni teskarisiga ham ishlatilgan. Falonchi kufroni ne'mat qildi, ya'niki o'ziga berilgan ne'matga shukr keltirmadi degan ma'noni anglatadi. Bu kichik kufr deyiladi va buni qilgan odam millatdan chiqib iymonga teskari bo'lgan, zid bo'lgan kofirlikka kirmaydi, balki bandaligini ado etmaganligi uchun gunohi kabira qilgan shaxs sifatida, demak, gunohkor bo'ladi. Ana, demak, kufr aqidaviy kufr bo'lar ekan, amaliy kufr bo'lar ekan. E'tiqodda adashgan, e'tiqodi buzuq, Muhammad alayhisolatu vasallamning keltirganlaridan, dinda zarurat bo'lgan narsalardan birortasini inkor qilsa yoki hammasini inkor qilsa, u odam e'tiqodi kufr bo'lgan, ya'ni kofir e'tiqoddagi inson sifatida demak, hukm qilinadi, uni islomga hech qanaqa aloqasi yo'q, iymonga hech qanaqa aloqasi yo'q. Lekin amaliy kufrni qilgan odam osiy bo'ladi, gunohkor bo'ladi, gunohi kabira, katta gunoh qilgan bo'ladi va o'sha qilganini jazosini tortguncha, demak, osiy bo'lib turadi, jazosini tortgandan keyin Alloh taolo uni mag'firat qiladi. Misol uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'z hadislaridan birida fala tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum a'naqa ba'din deganlar. Mandan keyin kufr ketib, ba'zingiz ba'zingizni qilich bilan bo'yningizni chopmalaring deganlar. Mu'min musulmonlarni bir-biri bilan urush qilishi, bir-birini o'ldirishga harakat qilishini kufr deyilgan. Bu kufr ashunaqa amaliy kufr hisoblanadi. Unda iymondan chiqib ketmaydi, lekin juda ham katta gunohkor bo'ladi va uni jazosini albatta do'zoxda tortadi. Belgilangan jazoni o'tab bo'lgandan keyin Alloh xohlasa o'zi chiqarib oladi.
Mana shu oqibatda demak biz kufrni qandoq ekanligini yaxshi bilishimiz kerak. Kattasidan ham, kichigidan ham, e'tiqodiysidan ham, amaliysidan ham hazir bo'lishimiz, bularga hech qachon yaqin yo'lamasligimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo kufrni nihoyatda Qur'oni Karimda qattiq qoralagan. Bu ishini dahshatli ekanligini anglash uchun Alloh taolo Qur'onda kufr, unga bog'liq narsalarni, kofirlarni tortadigan jazolarini hammasini qo'shib 311 dona oyatda zikr qilgan. Eng ko'p Qur'onda zikr qilingan masalalardan biri kufr masalasi. Kofirlarning sifatlari, kufr nima ekanligi, ularning jazosi, do'zaxdagi kuyishi hammasini demak zikr qilingan oyatlarni ulamolarimiz sanab chiqsa 311 ta oyat chiqqan. Mana bu Alloh taolo bu ulkan gunohga o'zining kitobida qanchalik e'tibor berganligini ko'rsatadi. Ana shunday oyatlardan birida Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Allazina kafaru va kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Kofir bo'lganlar va bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar, ular do'zax sohiblari, do'zaxni egalaridir. Va unda abadiy qoladilar. Chiqishdan umidi yo'q. Boshqa gunohlarni qilganlar, iymoni bo'lsa, zarracha bo'lsa ham iymoni bo'lsa, gunohiga yarasha jazosini tortgandan keyin do'zaxdan chiqishini Alloh o'zi demak ta'minlaydi. Lekin kufr bilan ketganni do'zaxdan chiqishiga hech qanaqa umidi yo'q. Chunki hamma oyatlarda shunga o'xshab ularni abadiy qolishlari aytilgan. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi: "Innal ladina kafaru va matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullohi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha." لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Kufr keltirib, kofirlik holida o'lib ketganlar, ana o'shalarga Allohning, farishtalarning va barcha odamlarning la'nati bo'ladi. Ular o'sha la'natda abadiy qoladilar. Ulardan azob yengillatilmaydi va ularga nazar ham solinmaydi. Bunaqa azob, bunaqa uqubat, bunaqa jazo boshqa gunohlarga aytilmagan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham o'zlarining hadisi shariflarida kufrni qattiq qoralaganlar. Bitta misol keltiradigan bo'lsak, sahih hadislardan birida uzoti va barakot aytadilar. Qiyomat kuni do'zaxga tushayotgan kofirga aytilar ekan: "Menga qara. Agar hozir dunyodagi barcha mol-u mulk senga berib qo'yilsa, o'zingni qutqazib olish uchun sarflarmiding?" desa, "Albatta" deydi ekan. Shoshilib. Desa, shunda unga aytilar ekan: "Yorug' dunyoda bundan osonini aytilganda ko'nmagan eding. La ilaha illalloh deb qo'ysang bo'ladi" deganda unamagan eding. Endi o'zingdan ko'raverasan. Hozir butun dunyoni sarflashga tayyor turibsan. Endi o'tmaydi. U butun dunyo ham, unga yana shuncha qo'ssang ham baribir befoyda. Ana kufr mana shu darajadagi og'ir gunoh ekan. Shuning uchun mo'min musulmon odam kufrdan nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak. Ulamolarimiz yana aytadilarki, kufrni xirlari har xil bo'ladi. Ba'zi kufrlarni inkor kufri deyiladi. Inkor qilish. Bunda dili bilan ham, tili bilan ham tavhidni tan olmaydi. Iymon, e'tiqod degan narsani umuman yaqiniga yo'lamaydi, tan olmaydi. Dilida ham yo'q, tilida ham yo'q, yo'q, yo'q deb turaveradi. Bularni o'sha xudosiz, dinsiz, deyiladi. Bular na xudodan, na dindan, na diyonatdan, umuman na iymondan, na tavhiddan xabari yo'q, tan ham olmaydilar. Ikkinchi xili kufrni kufrul juhud deyiladi.
juhud degani bilib turib tan olmaslik. O'zi biladi, lekin tan olmaydi. Bu kufrni misoli iblisni, shaytonni kufrishi. O'zi biladi badbax. Allohni biladi, Alloh hamma narsani yaratganligini biladi. Alloh bilan gaplashib turibdi, lekin kufr keltiradi. Bilib turib kufr keltirish. Bunaqa holati ham bor. Uchinchi turi kufrul inod muonada deydi, ya'ni sarkashlik kufri. Dilida ham tan oladi, tilida ham to'g'ri deydi. Lekin sarkashlik qilib, buni aytsam odamlar nimadir ekan, uyat qilmasmikin deb mana shunaqa taraflarga burilib, tili bilan tasdiqlamaydi, aytmaydi, dili bilan tasdiqlamaydi, kofir holida o'tib ketadi. Mana bunday kufrga ulamolarimiz, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning amakilari Abu Tolibni kufrini misol qilib keltiradilar. Hazrati Alining otalari Abu Tolib Qurayshni kattalaridan bo'lganlar, Rasulullohni boqib katta qilganlar, payg'ambar bo'lganlaridan keyin himoya qilgan Qurayshni hammasidan, ular bilan janjallashib Rasulullohni himoyasini qilgan. Lekin o'layotgan chog'ida ham ey amaki la ilaha illalloh deb qo'ygan, qolganini menga qo'ygin desam unamagan. Odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Qurayshliklarning gapiga qolaman. Ana Alloh o'zi boshlamasa, mashna qilib olar ekan. Kufrni 4-chi xili ulamolarimiz aytadi, kufrun nifoq. Nifoq kufri. Tili bilan mana musulmonman deydi, dilida islomdan, iymondan, e'tiqoddan hech qanday zarracha yo'q. U faqat tilida aytyapti. Shuning uchun buni kufrun nifoq deyiladi. Mana bu narsalar juda bir dahshatlik, xatarlik qalb xastaliklari bo'ladi. Alhamdulillah bizda yo'q bunaqa. Masjidda o'tirganlarda biror ortasida buni yaqin kelingani yo'q. Lekin biz bilib qo'yishimiz kerakki, keyin ajratish uchun, boshqalarni ajratib olish uchun, bilim ma'nosida ehtiyot bo'lish uchun, mana shu tarafga burilib qolmaslik uchun bularni puxta ravishda o'rganib qo'yishimiz kerak. Mo'min musulmon banda kufrdan xuddi yonib turgan olovdan ichiga tushgandan qo'rqqanday qo'rqish kerak. Kufrga yaqinlashishni o'sha olovga yaqinlashishdek dahshat deb bilish kerak. Yaqiniga borsa yamlab yutadi, kuydirib jizg'ana qilib qo'yadi. Ana shu shaklda kufrdan qo'rqish kerak. Alloh taolo hammalarimizni bu balo ofatdan o'zi saqlasin. Bilmasdan shunga duchor bo'lib qolganlarga Alloh o'zi hidoyat bersin. To'g'ri yo'liga boshlasin, islomiga yo'llasin, ularni ham kufr batqog'idan chiqarib, saodatga, nurga ega bo'lishlarini Alloh taolo o'zi nasib qilgan bo'lsin. Ruhiy tarbiya mashoyixlari ta'kidlab hazir bo'lishga chaqirgan, hammamizni ehtiyot bo'lishga chaqirgan qalb xastaliklaridan eng kattalaridan yana biri munofiqlik, nifoq. Nifoq ham ana shundoq katta bir dard, qalbni demak xastaliklaridan unga duchor bo'lgan odam cheksiz bir katta ofatga duchor bo'lgan bo'ladi. Nifoq so'zi nafaqadan olingan bo'lib, nafaq so'zidan olingan bo'lib, munofiq bu o'sha nifoqchi degan ma'noni bildiradi. Arab tilida ichi bo'sh narsaga aytiladi. Sirti yaltirab turaveradi, boshqa tarafga o'xshab, lekin ichi bo'sh. Arablar tulkini, yumuron qoziqni uyasini ham nafaq deydi. Chunki u yoqda ham bitta teshik bor, bu yoqda ham bitta teshik bor. Uzoqda. Ustidan qarasangiz, yerga o'xshab turibdi. Bu yoqdan kiradi, xavf bo'lib qolsa, u yoqdan chiqib ketadi. U yog'ini to'ssang, bu yoqdan chiqib ketadi. Munofiqlar ham shunaqa. Ustida musulmonlarga o'xshab turaveradi. Lekin ichi bo'sh, vaziyatga qarab xohlagan paytda kofirlarga qo'shilib oladi, xohlagan paytda musulmonlarga qo'shilib oladi. Hozirgi kunda ajnabiy tilda tunnel, tannel deb aytishyapti. Tog'larni teshib, yo'lni tagini teshib yo'l qilyapti. Shuni ham arablarda nafaq deyiladi. Usti boshqa yo'llar bo'lib turaveradi, lekin tagi teshik, bu yoqdan bu yoqqa o'tilaveradi.
Mana shu narsa demak lug'at ma'nosida nafaqni, nifoqni tushuntirish, munofiqlikni tushuntirish. Ruhiy tarbiya ustozlari munofiqlikni tili bilan islomni gapirib, dili bilan inkor qiluvchi shaxsni munofiq deyiladi deb ta'riflashadi. Munofiqlik dardi islomning dastlabki paytida Makka-yu Mukarrama bosqichida bo'lmagan. Bu yerda ish ochiqchasiga bo'lgan. Yo shirk, kufr yoki islom. Nifoq degan narsa bu yerda bo'lmagan. Musulmonlar zaif bo'lgan. Qiyin qisovni ostida bo'lganlar, kofirlar, mushriklar kuchli bo'lgan, o'zini kufrini, shirkini faqr qilib hammaga baralla aytgan. Sanlar otamizni dinidan chiqding, musulmonmiz deyapsan, sanlarni hammayini qiramiz, yo'qotamiz, chopamiz, otamiz deyishgan. Ana 13 yil davomida nifoqdan hech qanaqa asar ham bo'lmagan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom boshchiligidagi mo'min musulmonlar dini diyonatlarini saqlash niyatida, iymonlarini himoyasi niyatida Makka-yu Mukarramadan Madinai Munavvaraga hijrat qilib kelganlaridan keyin u yerda alohida bir jamoat bo'lib yashab, o'zlariga yarasha kuch-quvvatga ega bo'lishganlaridan keyin, Badr urushida mushriklarning ustilaridan g'olib chiqqanlaridan keyin nifoq sekin-sekin demak yuzaga chiqa boshlagan. Madina ahlidan ba'zilari munofiqlik yo'liga kirishgan. Ularni boshlig'ini Abdulloh ibn Ubay ibn Salul deb atalgan yahudiylardan bo'lgan odam ana u odam nifoqni boshlagan va raislik qilgan. Ana ular og'zida biz musulmonmiz deb aytgan, Rasulullohga sizga iymon keltirdik deyishgan, musulmonlar bilan qo'shilib namoz ham o'qishgan, ba'zi vaqtda jihodga ham chiqishgan, lekin qalblarida tasdiq yo'q, iymon yo'q, ishonch yo'q, faqat islomga, musulmonlarga qarshi nafrat, ularga zarar yetkazish paydan bo'lishgan. Qancha-qancha martalab xiyonatlar qilishib, shartnomalarni buzishib, ana Rasul akram alayhissalotu vasallamga mo'min musulmonlar jamoasiga yomonliklarni qo'lidan kelganlarcha qilgan. Lekin baribir yana sirtlarida biz musulmonmiz deb yurishavergan. Ana shu e'tibordan demak, nifoqni ham nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. Nifoqni ham ulamolarimiz ikkiga taqsimlashadi. Katta nifoq, kichik nifoq. Katta nifoq haligi gap. Kufr ichida, tashida, sirtida musulmonlikni gapini gapiradi xolos, boshqa gap yo'q. Kichik nifoq hadis shariflarda ba'zi bir salbiy sifatlarni munofiqlarning sifatidan ekanligi aytilgan va o'shunga yarasha tafsilotlar ham kelgan. Ana shunday hadislardan birida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki, salasun man kunna fihi kana munafiqan xolisan. Iza haddasa kazaba. Iza va'ada akhlafa. Iza tumina khana. Va iza kana fihi khaslatun min hadhihi al-khisali kanat fihi khaslatun min an-nifaq. Uch narsa bor. Kimdaki shu uch narsa mujassam bo'lsa, xolis munofiq bo'ladi. Nima bular desa, gapirsa yolg'on gapiradi. Va'da bersa xilof qiladi. Unga omonat ishonib topshirilsa xiyonat qiladi. Ana shu xislatlardan bittasi bo'lsa bir mu'min musulmon bandada, toki o'shini tark qilmagunicha munofiqlikdan bitta sifat turadi deydi. Yolg'onchida demak bitta munofiqlik sifati bor ekan, palonchida bitta munofiqlik sifati bor deb aytilaverar ekan. Qachonki yolg'onchilikni tashab, tavba qilib, o'zini o'g'nab, yolg'onchilikdan qutulsa, ana shu sifat ketar ekan. Yoki va'dabozlik, va'dani berib xilof qilishlik sifati bo'lsa, uni ham aytilar ekan. Yoki omonatga xiyonat qilish sifati bo'lsa, uni ham aytilar ekan. Mana bularni kichik nifoq deyiladi. Ana kichik nifoq gunoyi kabiralardan ekanligini ulamolar ta'kidlashgan. Munofiqlarni ham Alloh subhanahu va taolo
Qur'oni Karimda qattiq qoralagan. Alloh taolo aytadiki, innal munafiqina fid darkil asfali minan nari va lan tajda lahum nasira. Albatta munofiqlar do'zaxni eng pastki qatida bo'lishadi. Qarida bo'lishadi. Va ularga yordam beruvchini zinhor topolmaysan. Bu yerda tushuniladiki, munofiqlik vaqti kelsa kofirlikdan ham battar. Nimaga desa, kofir, men kofirman deb aytib turadi. Makkadagilarga o'xshab. Ha, bu kofir deb bilinadida musulmonlar o'zini bilib, bilan muomalasini qiladi. Bu odamdan demak ehtiyot bo'laylik, bizni aldab qo'ymasin yoki boshqa bo'lmasin. Kofirga yaxshi muomala qilishimiz kerak, qilaveramiz, lekin o'sha chegaramizni bilamiz deydi. Munofiq kelib, men musulmonman deb turibdi. Bu musulmon ekan deb ishonib qolib, ana keyin chuvchish bor. Shuning uchun munofiqlikni kofirlikdan battarligi mana shu oyatdan chiqqan. Ana do'zaxni eng qariga, eng chuquriga, pastiga tushishlari aytilgan. Shuning uchun munofiqlik dardidan ham siz bilan biz mu'min musulmon bandalar nihoyatda ehtiyot bo'lgan holda o'zimizni olib qochishimiz kerak ekan. Birorta uning sifatlaridan sifat bizga yopishib qolmasligi kerak ekan. Ana o'sha taraflarni demak ehtiyot bo'lib nazarga olgan holda bu darddan ham biz qutulib yurishimiz, ehtiyot bo'lishimiz, boshqalarga ham nasihat qilishimiz lozim lobut ekan. Xo'p, Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni kufr va nifoq dardlaridan o'zi asrasin. Doimo iymon e'tiqodli bo'lib, muxlis mu'min musulmonlar safida bo'lishimizni nasib etsin. Savol: namoz o'qishni kech boshlagan odam o'tgan namozlari uchun nima qiladi? Hammamizga ma'lum va mashhur kim? Balog'at yoshiga yetgan har bir mu'min musulmon erkak ayol namoz o'qishi farz hisoblanadi. Balog'atni yoshini bilish o'g'il bolalarda ehtilom bo'lishdan boshlanadi, uyqusida bulg'anishdan, qizlarda hayz ko'rishdan boshlanadi. Bu 9 yosh, 12 yosh deganlar taxminiy gaplar. Haqiqiy shar'iy o'lchov shu. Ana shu vaqtdan namoz o'qish kerak. Lekin bizi diyorimizda avvalgi tuzumni kasofati tufayli ko'pchilik odamlar vaqtida namozini boshlamay qolganlar. Alhamdulillah hozir o'qishyapti. Endi tushunib, anglab yetgandan keyin nima qilamiz endi avvalgi o'qilmay qolgan namozlarni degan hozirgi kabi savollarni berishadi. Bu masala hozirgi kunni dolzarb masalalardan bittasi, chunki aralash-quralash bo'lib qoldi. Aralash-quralash bo'lganligi ba'zi bir shayxlar so'pichlikni yo'lini tutib yuribmiz degan zotlar, ularning muridlari atrofida yurganlari, kim kelib shayxga qo'l ersa, tavba qilib unga murid bo'lsa, qazosini o'qimay qo'yaveradi, gunohi kechirilib ketadi deyishyapti. Dalillari, hujjatlari nihoyatda zaif, yo'q. Juda siqishtirib kelsangiz, o'tganlarimiz aytgan, ular bir narsani bilishi kerak, kelsa bilgan bo'lsalar kerak deyishadi. Ba'zi birlari dalillar ham keltiryapti, u dalillar hech narsaga arzimaydi. Hamma kitoblarimizda, fiqh kitoblarini hammasida, hadislarni shu fiqhga oid to'plangan jamoatlarda hammasida qazo namoz bor. Bir ibodatni o'z vaqtida bajarish ado deyiladi. Vaqtidan kech qolib bajarish qazo deyiladi. Haligi aytgan zotlar juda ham savodsiz odamlar, shuning uchun qazo degani o'ldi degani, o'lgan namoz bo'lmaydi ham deyishyapti. Bu juda ham kulgili narsa. Ya'ni shariatdan, ma'rifatdan bu
demak fiqdan zarracha ilmlari yo'qligi johilligini yorqin bir namoyandasi shu. Demak, kishilar namozni vaqtida o'qiy olmay qoldi, qazosini o'qishadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari Qaybardan kelyatib, sahroda tong paytida sahobalar bilan yotib uxlashib qolgan va turganlaridan keyin bomdodni qazosini o'qishgan. Mana shu narsani o'zi qazoni shariatga kiritish uchun hikmat yuzasidan Alloh taolo qilgan ish. Bo'lmasa payg'ambar alayhisolatu vasallam uxlab qolishlari mumkin emas. Boshqa hadislarda ta'kidlab aytganlar, "Mani ko'zim uxlaydi, qalbim uxlamaydi" deganlar. Shu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning shaxslarida qazoni qandoq o'qilishini ko'rsatib qo'yish uchun Alloh taolo mana shu hodisani o'zi bo'lishini iroda qilgan. Shuningdek, Xaybar urushida dushman bostirib kelib, xavf xatar kuchayganligi uchun kunduzgi namozlarini o'qisholmagan, dushman bilan to'qnashib turib, keyin hammasini jamlab kechqurun o'qishgan. Mana qazo namoz bor. Shuningdek, Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Kim namozidan uxlab qolsa, uyg'onganda o'qiydi. Kimning namozi esidan chiqib qolsa, esiga tushganda o'qiydi deganlar. Mana shu hadislar, hujjatlar, dalillarni jamlab fuqaholarimiz aytadilarki, har bir odam o'zi qazo qilgan namozlarini chamalasin. Chamalab turib, asta-sekin o'qishni yo'lga qo'ysin qazosini. Tirikchilikdan ajrab chiqmasin. Bordi-keldilarini yig'ishtirib qo'ymasin. Oddiy turmushini, maishatini davom ettiraversin, lekin bo'sh vaqtida qazo namozlarini o'qishni yo'lga qo'ysin, deyiladi. Qolganlari maslahat. Men ko'proq aytamanki, mana 5 vaqtda o'sha namozni, masalan, peshinda o'qiyotgan vaqtingizda yo oldin yo keyin 2 ta 3 ta qazosini o'qib qo'y. Bir kunda 3 kunlik nima? Qazo ketadi. Asrda ham shunday qilinglar, shomda ham shunday qilinglar. Xuftonda ham bu qoida emas, maslahat. Qazo o'qiydigan odam hozir mana xuftondan keyin bomdodning qazosini o'qisa ham bo'laveradi. Peshinning qazosini ham o'qisa bo'laveradi. Asrni xohlaganini o'qiveradi vaqtida. Qachon o'xlasa o'qiveradi vaqtini topganda. Muqim bo'lib turib, o'zini uyida, diyorida yashab turib qazo qilgan namozlarini to'liq o'qiydi. Musofir bo'lib qasr o'qish kerak bo'lgan, namozlarni qazo qilsa, undan qasr o'qiydi. Vitrni ham o'qiydi qazosini. Farzni o'qiydi, sunnatlarni o'qmaydi. Ana har kim qo'lidan kelganicha o'qiversin. Qabul qiladigan ham Alloh, kechiradigan ham Alloh. Haligi qazoni o'qimasa bo'laveradi, shayxning qo'lini olsa-yu, bay'at qilsa, tavba qilsa uni oldida deganlarga aytiladiki, qaranglar, bu sizlarning gapinglar umuman asosi yo'q. Dalili ham yo'q. Lekin mayli kelinglar hamma dalil asoslarini tashlaydi, aqlimizni ishlataylik. Hozir sizlar bilan biz ixtilof qilib qoldik. Birov qazo o'qiladi deyapti, birov o'qilmaydi deyapti. Xo'p, sizlar o'qimayapsizlar. Hozir anig'ini bilmayapmiz. Anig'i qiyomatda chiqadi. Qiyomatda borganinglarda o'qish kerak edi deb qolsa nima qilasizlar? Biz o'qib qo'yamiz, qiyomatda o'qimaslik kerak edi desa, o'qiganimizga savob bo'laveradi yana. Ziyoda bir ibodat sifatida yozilaveradi, lekin o'zi o'qiladi, u aniq. Biz bularga ne, demak, aql jihatdan ham to'g'ri ish qilmayotganlarini isbotlash uchun shuni aytamiz. Shuning uchun qazosi bor odamlar juda vahima ham qilmasin. Oho, bunchani qachon o'qiyman deb. Yoki dangasalik qilib, endi anovlar o'qimayapti, men ham o'qimay qo'yaveray demasin. O'qsin, qo'lidan kelganicha harakatini qilaversin. Haligi aytganimizdek, qabul qiladigan ham Allohning o'zi, gunohini kechiradigan ham Allohning o'zi, hammasiga shu chin niyat bilan, banda ixlos bilan amal qilib tursa, inshaalloh oqibati yaxshi bo'ladi. Savol: Kartoshka, piyozga o'xshagan mahsulotlarni qoplab sotish mumkinmi? O'zi aslida narsalarni sotish dona bilan ham bo'ladi. Og'irlik sifatida o'lchash bilan ham bo'ladi.
va kayr deyiladi, biror idishga soptirib qilish xilvan ham bo'ladi. Kayrga ko'proq don mahsulotlarini demak sotadi. Bu kartoshka, piyoz, boshqalarini o'zlari kelishadi, faqat aniq bo'lsin. Aniq bo'lsin, keyin ixtilof chiqmasin. Savol: zakot, ushurlarni masjidga ishlatish mumkinmi? Javobi shuki, aslida zakot va ushurlarni mulk qilib berish imkoni bo'lish kerak. Ya'ni qabul qilib olayotgan odamga mulk bo'lish kerak. Masjidlarda shunaqa mulk bo'lish qobiliyati yo'q. Bular shaxmas muassasa hisoblanadi. Ba'zi bir ulamolar zakotni fi sabilillah degan ulushidan masjidlarga ishlatsa bo'ladi degan fatvoni berishgan, agar shu masjidlarga boshqa bir imkon qolmasa, pul kelish imkoni qolmasa. Lekin eng katta sabab o'lchov miskin fuqarolar bo'lib tursa, boshqa yerga sarflashga imkon qolmaydi. Shuning uchun zakot masalasida zakot beruvchilar juda hushyor bo'lishlari kerak. Noo'rin joyga berib qo'ymasin. Noo'rin deganimizda har xil odamlar aldab olib ketib qolmasin zakotlarini. Men jo palon yerda odamlar ko'rib keldim, o'shlar muhtoj ekan, bersangiz olib borib beraman deb boshqa yerga qochib ketib qolmasin. Zakot egasini topmaguncha ish nozik bo'ladi. Boshqa yurtlarning tajribasida shunaqalar bor. Ya o'zini taqvodor ko'rsatib kelib, undog'idi, bundog'idi deb odamlarni, boylarni zakotini olib, keyin shu musulmonlarga qarshi joylarga olib borganlar ham bor. O'shnaqa taraflardan nihoyatda hushyor bo'lish kerak. Mana shu o'zimizda beradiganlarimiz ko'p. Mahalla ko'ylarini qaraylik. Eng avval qarindoshlarni qarasin. Chunki qarindoshga berilgan zakotning savobi 2 barobar bo'ladi. Bittasi zakotning savobi, ikkinchisi qarindoshlik aloqasini qilganlik savobi bo'ladi. Undan keyin mahalla ko'yini qarasin, atrof javonibni qarasin, haqdorlar chiqadi. Hozir mana ser bola bolalari ko'p oilalarda bolalarini kiyimidan, boshqasidan ehtiyojlik bor. Turar joyini o'nashidan ehtiyojligi bor. Oziq-ovqatdan ehtiyoji borlar ham yo'q emas. Ana shu ma'noda bu savol juda yaxshi bo'ldi. Egasini topib, aniq qilib beraylik. Alidaqa har xil odamlarning qo'liga tushib, demak, to'g'ri taraflarga ketib qolmasin zakotlarimiz. Savol: issiq, sovuq haqida tushuntirish bersangiz. Birovni qandaydir bir narsalarni qog'ozga yozibmi yoki ipga dam solib tugib qo'yibmi yoki qayerdandir qabristondan tuproq olib uni eshigining tagiga sochibmi, mana shunaqa qiladigan ishlardan hech qachon hadiksiramaslik kerak. Banda o'zi e'tiqod bilan Qur'on oyatlarini o'qib, oyatal kursini, qul a'uzu birobbil falaqi, qul a'uzu birobbin nasi, qul ya ayyuhal kafirun, shunga o'xshaganlarga o'ziga dam solib mahkam e'tiqodda bo'lsa hech narsa ta'sir qilmaydi. Isitma, sovutma, dam solish, palon piston deganlar o'sha salbiy ma'noda. Palonchini sovutib qo'yibdi, pistonchini bunday qilib qo'yib deyishlar hammasi, bundoq qarasalaringiz, mulohaza qilsalaringiz, shu e'tiqodi zaif odamlarda bo'ladi. Avloqlarda yuradigan, odamovi birovlarga qo'shilmaydiganlarda bo'ladi. E'tiqodi mustahkam, o'zini sunnatga amal qilib, ibodatini joyida o'qib yurgan ma'nolarda bo'lmaydi. Tushunarlimi? Shuning uchun bu narsalarga e'tibor berib, xayolni bursa, ko'tarilaveradi. Borgan sari shu to'g'ri shakli degan e'tiqod oshib boraveradi. Bunaqa qilmaslik kerak. Shirk so'zi arabcha so'z bo'lib, bizda ham deyarli shunga yaqinroq sherik degan so'z ishlatiladi. Sherik degani bir narsaga ikkita da'vogar bo'lishi, ikkita ega bo'lishi yoki bir nechta ega bo'lishini bildiradi.